Ba'zan hayotimizda hammasi odatdagidek davom etayotgandek tuyuladi. Ammo osmon xaritasida kichik bir o'zgarish ham kunimizni butunlay boshqacha yo'nalishga burishi mumkin. 6-mart mayda belgilar katta ma'noga ega bo'lishi mumkin bo'lgan kun. Kimdir uchun bu yangi imkoniyat eshigi ochilishi, yana kimdir uchun esa kutilmagan xabar yoki muhim uchrashuv bo'lishi ehtimoli bor. Bugun ayrim burjlar o'z kuchini his qiladi, ba'zilar esa yuragini tinglashga majbur bo'ladi. Xo'sh, 6-mart kuni yulduzlar sizning burjingiz haqida nima deyapti? Keling birgalikda bilib olaylik. Qo'y burji vakillari. Bugun Qo'y burjida tug'ilganlar uchun hayot bir oz achchiq, bir oz shirin ta'mga ega bo'lishi mumkin. Ba'zan kichik tushkunliklar odamga baxtning qadrini chuqurroq his qildiradi. Shuning uchun ertalabdan ko'nglingizni biroz g'ash qiladigan holatlar yuz bersa ham, uni fojia deb qabul qilmang. Aksincha, bu sizni yangi kuch bilan oldinga undaydigan sinovdir. Bugun pul masalasida sizda tezroq daromad topish istagi kuchayishi mumkin. Kimdir kutilmagan taklif bilan chiqadi yoki yangi imkoniyat haqida eshitasiz. Agar vaziyatni to'g'ri baholasangiz, bu imkoniyat sizni bir qadam oldinga olib chiqishi ehtimoli katta. Ammo shoshqaloqlik ham foyda bermaydi. Har bir qarorni aql bilan qabul qiling. Oilaviy muhit esa bugun unchalik sokin bo'lmasligi mumkin. Ba'zi gaplar noto'g'ri tushunilishi yoki kichik bahslar paydo bo'lishi ehtimoli bor. Bunday paytda sukut va sabr eng yaxshi quroldir. Shunda kechga borib hammasi yana o'z joyiga tushadi. Sevgi masalasida esa qalbingiz biroz romantik kayfiyatga to'ladi. Agar siz sevgan inson bilan vaqt o'tkazsangiz, kuningiz butunlay boshqacha rang oladi. Ba'zan oddiy bir suhbat ham yurakka katta iliqlik beradi. Turmush qurganlar esa bugun juftiga mehrini ko'rsatish uchun ayni fursatni topadi. Kun davomida siz yolg'iz qolib, o'zingiz bilan suhbatlashishni ham xohlashingiz mumkin. Kitob o'qish, sukutda o'ylash yoki kelajakni tasavvur qilish sizga ichki tinchlik beradi. Eng muhimi, bugun oldingizda turgan qaror hayotingizni yangi bosqichga olib chiqishi mumkin. Jasorat bilan harakat qilsangiz, ertaga bugungi kunni muhim burilish sifatida eslaysiz. Buzoq burji vakillari. Bugun buzoq burjida tug'ilganlar uchun kun ichki his-tuyg'ular bilan to'la boshlanishi mumkin. Ba'zan odam o'zini tushuna olmaydi, kayfiyat tez o'zgaradi, oddiy gap ham yurakka og'ir botadi. Bugun ham shunday holat kuzatilishi ehtimoli bor, ammo bu zaiflik emas, bu sizning ichki sezgirligingiz kuchayganidan darak beradi. Sog'liq masalasida tanangiz sizga mayda signallar berishi mumkin. Ayniqsa ovqatlanishga e'tiborli bo'ling. Ba'zi mahsulotlar sizga og'irlik qilishi yoki oshqozonda noqulaylik paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun bugun me'yorni saqlash muhim. Ortiqcha ovqat yoki haddan tashqari charchash o'zingizni yanada noqulay his qilishingizga sabab bo'ladi. Kichik sayr, ozgina harakat yoki yengil mashqlar sizga kuch bag'ishlaydi. Ish va pul masalasida esa ehtiyotkorlik kerak. Kimdir sizni shubhali taklif yoki tez foyda va'dasi bilan jalb qilishi mumkin. Bunday paytda shoshilmang. Har qanday bitimni yaxshilab o'ylab ko'rmasdan turib, qaror qabul qilmang. Bugun ehtiyotkorlik sizni katta xatodan asrab qolishi mumkin. Do'stlar bilan munosabat ham biroz sinovdan o'tishi mumkin. Eng kerakli paytda kimningdir sovuq munosabati sizni xafa qilishi ehtimoli bor. Lekin bu sizga kim haqiqiy yaqin inson, kim esa shunchaki yo'ldosh ekanini anglash imkonini beradi. Sevgi masalasida esa yuragingiz yana iliqlik izlaydi. Bir samimiy so'z, bir mehrli qarash kayfiyatingizni butunlay o'zgartirishi mumkin. Kechga borib oilaviy hayotingizda kutilmagan, g'ayrioddiy voqea yuz berishi ehtimoli bor. Bu kichik surpriz yoki quvonchli yangilik bo'lishi mumkin. Bugun his-tuyg'ularingizni boshqara olsangiz, kun oxirida hayot sizga kutilmagan quvonch hadya qiladi. Egizak burji vakillari. Bugun egizaklar burjida tug'ilganlar uchun kun ruhiy kurash va yangi imkoniyatlar bilan boshlanishi mumkin. Ertalabdan ko'nglingizda turli fikrlar girdobi paydo bo'ladi. Ba'zan qo'rquv yoki ikkilanish sizni ortga tortayotgandek tuyuladi. Ammo haqiqat shuki, bugun siz o'zingizni qo'lga olsangiz, hayotingizdagi muhim to'siqlardan birini yengib o'tishingiz mumkin.
Pul va ish masalasida kutilmagan eshik ochilishi ehtimoli bor. Yaqin tanishingiz yoki do'stingiz orqali sizga foydali taklif kelishi mumkin. Bu taklif kichik ko'rinishi mumkin, ammo to'g'ri baholansa ko'plab muammolaringizga hal qilishga yordam beradi. Shuning uchun bugun har bir gapni diqqat bilan tinglang. Bugunning eng katta quroli sizning so'zlaringiz. Siz gapira olasiz, ishontira olasiz va odamlarni o'zingizga ergashtira olasiz. Agar fikrlaringizni aniq va ishonch bilan bildirsangiz, atrofdagilar sizga boshqacha nazar bilan qaraydi. Ayniqsa, ish yoki o'qish bilan bog'liq suhbatlarda siz ustunlikka ega bo'lishingiz mumkin. Sevgi masalasida qalbingiz iliqlik to'ladi. Sevgilingiz yoki turmush o'rtog'ingiz bilan birga o'tkazilgan oddiy vaqt ham sizga katta quvonch beradi. Ba'zan birgina jim o'tirishning o'zi ham yurakka taskin bag'ishlaydi. Lekin ortiqcha talab yoki injiqlik munosabatga sovuqlik kiritishi mumkin. Shuning uchun mehr bilan muvozanatni saqlang. Kun davomida o'zingiz uchun vaqt ajratishni rejalashtirasiz, ammo kutilmagan ishlar bu rejangizni buzishi mumkin. Shunga qaramay tushkunlikka tushmang. Bugun jasorat bilan harakat qilsangiz, orzularingizga olib boradigan yo'lning eshigi ochilishi mumkin. Qisqichbaqa burji vakillari. Bugun qisqichbaqa burji uchun his-tuyg'ular va samimiy suhbatlar kunidir. Sizning qalbingiz odatdagidan ham sezgiroq bo'ladi. Oddiy so'z ham yuragingizga chuqur ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun bugun eng muhim narsa ichingizdagi gaplarni yashirmaslik. Agar his-tuyg'ularingizni ochiq aytsangiz, ko'plab tushunmovchiliklar o'z-o'zidan yo'qoladi. Oila yoki yaqin insonlar bilan bo'ladigan suhbatlar bugun juda muhim rol o'ynaydi. Bir samimiy gap, bir ochiq tan olish yoki oddiygina mehrli suhbat munosabatlaringizni butunlay boshqa bosqichga olib chiqishi mumkin. Ba'zan odamlar sizdan faqat bir og'iz rost gap kutayotgandek bo'ladi. Pul va ish masalasida esa kutilmagan foyda ehtimoli bor. Qarzdor qarzini qaytarishi yoki avval qilgan mehnatingizni mukofoti yetib kelishi mumkin. Hatto oddiy bir xabar yoki maktub butun oilangizni xursand qiladigan yangilik olib kelishi ehtimoli ham bor. Sevgi masalasida bugun yuragingiz yana ham iliq bo'ladi. Agar siz sevgan inson bilan vaqt o'tkazsangiz, qalbingizda g'ayrioddiy yaqinlik hissi paydo bo'ladi. Turmush qurganlar esa bugun munosabatlarida yangi iliqlikni his qiladi. Ba'zilar uchun bugun haqiqiy sevgi qanchalik chuqur ekanligini anglash kuni bo'lishi ham mumkin. Kun davomida sizda bo'sh vaqt ham paydo bo'ladi. Lekin kutilmagan kichik ishlar uni to'liq o'zingizga bag'ishlashga imkon bermaydi. Shunga qaramay, bugun sizdan chiqayotgan iliq energiya odamlarni o'ziga tortadi. Samimiy so'zlaringiz esa ko'plab yuraklarga yo'l topadi. Arslon burji vakillari. Bugun sizni hayajon va kutilmagan voqealar kutmoqda. Yuragingizni eshitib harakat qiling. Aynan shunda orzularingizga yaqinlashasiz. Sevgi sizni o'ylamagan lahzada topadi. U oddiy ko'rinishda kelishi mumkin, ammo sizni butunlay rom qiladi. Hech qachon ideal insonni kutmang. U g'ayrioddiy yo'l bilan sizning oldingizga chiqadi. Kutilmagan sovg'alar va sirli xabarlar sizni hayratga soladi. Moliyaviy masalalarda ehtiyotkor bo'ling. Xorijiy aloqalar yoki ishbilarmonlik bilan bog'liq qarorlar siz kutganingizdek natija bermasligi mumkin. Pulni ishlatishdan oldin 2 marta o'ylab ko'ring. Aks holda yo'qotishlar bo'lishi hech gap emas. Oilada ham siz kutgan mehr va e'tiborni topa olmasligingiz mumkin. Bu yerda xotirjamlik va yumshoq yondashuv eng yaxshi vosita. Bugun hissiyotlaringiz kuchli. Ularni yashirmang, lekin haddan oshmang. Jasorat bilan yangi sarguzashtlarga qadam qo'ying. Shunda kuningiz nafaqat qiziqarli, balki unutilmas bo'ladi. Tasavvuringizni oching va ijodiy imkoniyatlarni qo'ldan boy bermang. Yangi loyihalar va rejalar sizni kutmoqda. Shoshilinch safar yoki rejalar buzilishi mumkin, ammo oxir-oqibat bu sizga foyda keltiradi. Bugun sizning harakatlaringiz va tabassumingiz dunyoni zabt etishga yetarlidir. Parizod burji vakillari. Bugun sizning ong va yurak uyg'unligingiz sinovdan o'tadi. Ish va o'qishda sizni muvaffaqiyat kutmoqda, lekin diqqat va muvozanatni yo'qotmang.
Haddan oshsangiz, imkoniyatlar sizni chetlab o'tadi. Sizning chuqur fikrlaringiz va tanqidiy qarashlaringiz kun davomida sizga yordam beradi. Lekin hamma narsani aniqlashga harakat qilganingizda chalkashlik paydo bo'lishi mumkin. Bu yomon emas. Ba'zan hayot sirli qolishi kerak. Shoshilinch harakatlar bugun sizni kutilmagan yo'nalishlarga olib boradi. Shu energiyani ijodiy g'oyalar va yangi imkoniyatlarni amalga oshirish uchun sarflang. Qiziq va jasur bo'ling, lekin o'zingizni haddan oshirmang. Ish va moliya masalalarida ehtiyotkor bo'ling. Ba'zi kutilmagan imkoniyatlar sizning foydangizga aylanadi, lekin har bir qarorni yaxshi o'ylab qabul qiling. Sog'lig'ingizga alohida e'tibor bering. Tanaffus qilmaslik, ortiqcha kuch sarflash sizni charchatadi. Bugun oilaviy muhit iliq va bayramona bo'lishi mumkin. Unga qo'shiling, jim tomoshabin bo'lib qolmang. Sevgi masalalarida esa ehtiyotkor bo'ling. Har doim o'z his-tuyg'ularingizni namoyon etish ham foyda bermasligi mumkin. Bugun sizning tashabbusingiz va jasoratingiz boshqalar uchun ilhom manbai bo'ladi. Yangi loyihalar va g'oyalarni amalga oshirish uchun ideal kun. Faqat o'zingizni diqqat bilan boshqarib, imkoniyatlarni qo'ldan boy bermang. Muvaffaqiyat sizni kutmoqda. Tarozi burchi vakillari. Bugun sizni kuchli his-tuyg'ular va kutilmagan vaziyatlar kutmoqda. Siz uchun qadrli inson bugun sodiqlik va yordamini ko'rsatadi. Shuning uchun minnatdorchilik bildirish imkoniyatini boy bermang. Bu jarayonda ba'zi qiyinchiliklarga duch kelishingiz mumkin, ammo oxir-oqibat ular munosabatlaringizni mustahkamlashga xizmat qiladi. Jasorat va qat'iyat bugun sizning eng yaxshi qurolingiz bo'ladi. Asablaringiz taranglashishi va ichki notinchlik paydo bo'lishi mumkin. Shu sababli o'zingizga dam berishga vaqt ajrating. Hissiyotlaringizni bostirishga urinmang. Notanish qiyinchiliklar sizni sinashga urinadi, lekin ularni g'azab bilan emas, balki zavq va qiziqish bilan qabul qiling. Bugun sizning tabiatingizdagi muvozanat va ijodiy yondashuv qiyinchiliklarni yengishga yordam beradi. Moliyaviy va ishbilarmonlik imkoniyatlari kutilmoqda. Siz bilim va kuch bilan vaziyatni nazorat qilasiz. Loyihalaringiz va harakatlaringiz muvaffaqiyatli bo'ladi. Shuning uchun o'zingizga ishonch bilan harakat qiling va maqtovlarni qabul qilishdan tortinmang. Oilaviy hayot va sevgi masalalarida ehtiyotkor bo'ling. Uzoq qarindoshingizni kutilmagan tashrifi yoki turmush o'rtog'ingizni shoshilinch harakatlari stress keltirishi mumkin. Ammo barqarorlik, ochiq muloqot va saxovatli xatti-harakatlar orqali kuningizni yorqin va foydali qilish imkoniyati bor. Bugun siz porlash vaqtingiz kelganini his qilasiz. Jasorat va muloyimlik bilan uni qo'ldan boy bermang. Chayon burchi vakillari. Bugun sizni kuchli energiya va ehtiros to'lqini kutmoqda. Ichki kuchingiz bugun sizga katta imkoniyatlar eshigini ochadi. Lekin energiyangizni oqilona boshqarish juda muhim. Farzandlaringiz va yaqinlaringiz tufayli kutilmagan moliyaviy foyda olishingiz mumkin. Bu sizni hayajon va baxt bilan to'ldiradi. Shu bilan birga ishga ortiqcha berilish oilaviy hayotingizga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Muvozanatni saqlang va tanaffuslar qiling. Sevgi va ehtiros bugun avvalgidan ham kuchayadi. Yuragingizni olovga soladigan insonni uchratishingiz mumkin. Bu uchrashuv sizning munosabatlaringizni chuqurlashtiradi va ichki hayotingizga rang bag'ishlaydi. Shu energiyani ijodiy loyihalar va yangi tashabbuslarni amalga oshirish uchun ishlating. Bugun sizning tasavvuringiz chegarasiz va g'oyalaringizni hayotga tatbiq etish uchun ajoyib kun. Do'stlik va muloqot sizga yangi imkoniyatlar beradi. Hissiy barqarorlik va hamdardlik orqali tushunmovchiliklarni yengish osonlashadi. Cheklovlar va to'siqlar sizni o'z tamoyillaringizni qayta baholashga undaydi va nima haqiqatdan muhimligini anglashga yordam beradi. Bugun sizning sadoqatingiz sinovdan o'tadi, ammo aniqlik va qat'iyat bilan harakat qilsangiz, munosabatlaringiz chuqurlashadi. Ishonch, jasorat va ijodiy energiyangizni birlashtiring. Bugun sizning kuningiz. O'qotar burchi vakillari. Bugun sizning hayotingizda energiya otilishi yuz beradi. Sizni shunchaki kundalik vazifalar kutmaydi,
balki noyob imkoniyatlar, kutilmagan sovg'alar kabi vaziyatlar kutmoqda. Ichki g'ayratingiz va ishtiyoqingiz sizni atrofdagilarga ilhom beruvchi qahramonga aylantiradi. Ammo ehtiyot bo'ling. Haddan tashqari o'ylash va ko'p xavotirlar sizning yorqin kuningizni so'ndirishi mumkin. Bugun siz uchun sarguzashtlar vaqti keldi. Yangi tanishuvlar, kutilmagan takliflar va ilgari ko'rilmagan imkoniyatlar sizni kutmoqda. Ishlaringizda qat'iyatli bo'ling, lekin juda qo'rqmasdan harakat qiling. Ayrim vaziyatlarda o'z ichki ovozlaringizga ishoning. Uyda oilaviy shovqinlar va kichik xarajatlar sizni chalg'itishi mumkin, lekin ular qisqa muddatli. Shuning uchun asabiylashmang. Romantik harakatlar esa bugun sizga foyda keltirmaydi. Shuning uchun o'zingizni hissiyotlar dengiziga berib yubormang. Tabiat qo'ynida sayr qilish, tinch suhbat va yolg'izlik sizga hayotning haqiqiy ma'nosini eslatadi. Sizning iste'dodlaringiz va ijodingiz bugun eng katta qurolingizdir. Ularni ishga soling, ulardan foyda oling. Shunchaki oqim bilan boring, ortiqcha o'ylamang va hayotingizni boshqalarga qaram qilmasdan o'zingizni markazga qo'ying. Bugun sizni yorqin yutuqlar, ichki xotirjamlik va kichik, lekin ajoyib kutilmagan hodisalar kutmoqda. Har daqiqa diqqatli bo'ling. Koinot sizga faqat eng yaxshisini tayyorlagan. Tog' echkisi burji vakillari. Bugun sizni hayot sinovlari kutmoqda, lekin ularning har biri sizga kuch va shijoat olib keladi. Siz o'z xohishlaringiz va boshqalarning manfaatlarini muvozanatlashga majbur bo'lasiz. Ba'zida esa o'zini qurbon qilish darajasiga yetib, muammolarni hal qilishingizga to'g'ri keladi. Ammo shuni bilingki, aynan shu jasorat va topqirlik sizni boshqalardan ajratib turadi va sizni hayotda katta muvaffaqiyat sari yetaklaydi. Moliyaviy holatingiz bugun gullab yashnashi mumkin. Qarzlar va majburiyatlar yengillashadi. Siz esa o'z mablag'ingiz ustidan to'liq nazoratga ega bo'lasiz. Bu sizga ichki xotirjamlik va mustahkam ruhiyat bag'ishlaydi. Farzandlaringiz bilan o'tkazilgan vaqt esa eng yaxshi shifo bo'lib, ularning beqiyos quvonchi sizni ruhlantiradi. Ishdagi muammoli hamkasbingiz bugun kutilmaganda aqlli bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun barcha vaziyatlarga ochiq bo'ling va har bir imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Juftingizni iliq muhabbati sizga qo'shimcha kuch beradi. Sizni o'z maqsadlaringizga yaqinlashtiradi. Bugun sizning energiyangiz va jasorat to'lqini eng yuqori cho'qqisida. Oddiy ishlarni ortda qoldiring. Yangi imkoniyatlar va qiyinchiliklarga ochiq bo'ling. Faqat shuni unutmang, xayolparastlikdan ehtiyot bo'ling va oliyjanob ishlarni bajarishga vaqt ajrating. Shunday qilganingizda bugun sizni hayotingizdagi o'zgarishlar va kutilmagan g'alabalar kutadi. Qovg'a burji vakillari. Bugun sizni o'z ichki dunyoyingizni o'rganish va kimligingizni aniqlash kunidir. Sizga kimligingizni so'rash, o'z haqiqiy istaklaringiz va maqsadlaringizni tushunish zarurati tug'iladi. Faqat shunda siz boshqalarni ular kabi qabul qilishingiz va ular bilan haqiqiy bog'lanishlarni qurishingiz mumkin. Sizning noyob shaxsiyatingiz bugun eng katta kuchingizga aylanadi. Aql idrokingiz bugun misli ko'rilmagan darajada ochiq va tez ishlaydi. Muammolaringizni hal qilish, ishdagi murakkab vazifalarni o'zlashtirish va yangi strategiyalarni ishlab chiqish uchun shu imkoniyatlardan foydalaning. Ammo yuragingizni unutmaslik muhim. Ichki sezgilar sizga eng to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Agar yuragingiz turtki bersa, qo'rqmay harakat qiling. Bugun koinot sizga qarshi emas, balki u siz bilan birgadir. Bugun sizda erkinlikka intilish kuchli. Sarguzashtlarga, yangi tajribalarga ochiq bo'ling. Kundalik hayotning cheklovlariga yo'l qo'ymang va kutilmagan imkoniyatlarni qo'ldan boy bermang. Piknik, ochiq havoda sayr, musaffo osmon ostida vaqt o'tkazish bu sizga ruhiy xotirjamlik va yangi energiya beradi. Sevgi va romantika sohasida esa siz bugun cho'qqiga chiqishingiz mumkin. Turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz yanada iliq va jonli bo'ladi. Moliyaviy va oilaviy loyihalarda esa aqlli va maqsadli harakatlaringiz farovonlik keltiradi. Bugun sizning kuningiz ajoyib imkoniyatlar bilan to'la. Shunchaki yuragingiz va aqlingizni uyg'un ishlating va koinot sizga eng yorqin sovg'alarni taqdim etadi.
Baliq burji vakillari, bugun sizni ichki qadriyatlaringizni tanlash va ularga sodiq qolish sinovi kutmoqda. Ruhiy bosimlar hayotingizni charchatishi mumkin, ammo sizning energiyangiz va intilishlaringiz bu to'siqlarni yengishga yordam beradi. Kunning boshlanishi silliq va yaxshi bo'lishi mumkin, ammo kechqurun kutilmagan xarajatlar sizni biroz bezovta qilishi mumkin. Shuni oldindan biling va pulni aqlli sarflang. Bugun do'stlaringiz sizni iliq va yoqimli oqshomga taklif qiladi. Bu esa ruhingizni ko'taradi va ichki xotirjamlik beradi. Romantika esa hayajonli. Sevgan insoningiz bilan bog'laning. Hissiyotlaringizni erkin ifoda eting va kunni unumli qiling. Shaxsiy hayotingiz va ishdagi muvaffaqiyatlaringiz o'rtasida muvozanat topish bugun kalit vazifangiz bo'ladi. Energiyangizni teng taqsimlang. Ortiqcha charchamaslikka harakat qiling va har bir vazifani zavq bilan bajaring. Moliyaviy holatingiz bugun mustahkamlanadi. Ilgari tanqid qilganlar endi sizning fikringiz va qarorlaringizni hurmat qilishadi. Shu paytgacha orzu qilgan hashamatingizni amalga oshirish uchun imkoniyat tug'iladi. Shuning uchun jasorat bilan harakat qiling. Ichki sezgilar va meditatsiya bugun sizga yo'l ko'rsatadi. O'zingizni tan oling, ichki xotirjamlikni toping va o'zingizni tashqi dunyoda uyalmasdan ifoda etishga jur'at eting. Agar siz qalbingiz kuchini ishga solsangiz, bugun muvaffaqiyat va hayajonli natijalar sizni kutadi. Shunchaki o'zingizga ishoning. Azizlar, bugungi munajjimlar bashorati shu yerda yakuniga yetdi. Har kun yangi sahifa. Yulduzlar esa faqat yo'l ko'rsatadi. Ammo qaysi yo'ldan yurishni har doim insonning o'zi tanlaydi. Agar sizga bunday bashoratlar yoqsa, kanalimizni kuzatishda davom eting. Chunki ertangi kun siz uchun yana yangi sirlarni olib kelishi mumkin. Omad hamisha hamrohingiz bo'lsin. Xayr, salomat bo'ling.